Assalomu alaykum bilimga chanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda parametrli chiziqli tenglamalar mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu bo'yicha ayrim misollarni yechilishini tushuntirib o'tamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Ushbu mavzumiz oddiy tenglamalardan farq qiladi. Nega deganda bu tenglamalarimizda biror bir parametr qatnashadi. Biz aksariyat masalalarda shu parametrni topishimiz kerak bo'ladi. O'zi parametrli chiziqli tenglamalarning ko'rinishi qanday? Parametrli chiziqli tenglamamizning ko'rinishi a x teng b ko'rinishida. Demak, a va b'lar ifodalar x noma'lum. Demak, tenglamamizda x shu yerda qatnashishi kerak. Endi shu tenglama uchun 3 ta shart bor. Bular birinchi shart. Qachon shu tenglama yagona yechimga ega bo'ladi? Demak, yagona yechim. Demak, yagona yechim bo'lishi uchun a teng emas 0 ga bo'lishi kerak. A deganimiz bu x ning oldidagi biror bir ifoda. İkinci şart. Çeksiz köp yeçim. Demek, mana bu tenglamamız kaçan çeksiz köp yeçimge ye buladı. Demek, A teng 0, B teng 0, sistema. Sistema bu iki ta tenglamamız üçün umumi yeçimini alışımız gerek degeni. Endi 3-chi shart ga o'tsak, yechimga ega emas. Demak, 3-chi shartimiz yechimga ega emas sharti. Demak, yechimga ega emas bo'lishi uchun tenglamamiz a teng 0 b teng emas 0 bo'lishi kerak va bu ikkita tenglamamiz yana sistema. Sistema degani yana shu ikkita tenglama uchun umumiy yechim olishimiz kerak degan. Demak, shu parametrli chiziqli tenglamalar uchun shu 3 ta shart mavjud. Demak, shu 3 ta shart sizdan so'ralsa, shu ko'rinishlarda misollarni yechishingizga to'g'ri keladi. Demak, endi birinchi masalamizga o'tsak, birinchi masalamiz m y plus 1 teng m. M ning qanday qiymatida tenglama yechimga ega bo'lmaydi. Demak, yechimga ega emas shart so'ralgan. Biz mana bu shartdan foydalanamiz. A teng 0, b teng emas 0. Bu tenglamalarimizda eng asosiy narsa mana bu parametrli chiziqli tenglamamizning ko'rinishiga keltirish. Shu ko'rinishga keltirsak, mana bu 3 ta shartni yod olsak, demak biz masala yechishda xato qilmaymiz. Endi masalamizga qaytsak, mana bu ko'rinishga keltirishimiz kerak masalamizni. Uning uchun birni tenglikni bu tarafiga o'tkazib yuboramiz. M y teng m minus 1. Mana bu tenglamaga e'tibor qilsangiz, endi bu tenglamamiz mana bu ko'rinishga keldi. Mana noma'lum, mana biror bir ifoda, mana biror bir ifoda. Endi shartdan foydalanamiz. A ning o'rnida nima turibdi? M turibdi. M teng 0. Buning o'rnida nima turibdi? M minus 1 teng emas 0. Demak, sistema. Demak, M 0 ga teng ekan, mana bu tenglamadan esa M 1 ga teng emas ekan. Demak, bizning javob M teng 0. Demak, M ning 0 degan qiymatida tenglamamiz yechimga ega emas.
Demek bizning cevap M teng 0. Endi keyingi masalaga o'tsak. İkinci masala. AX minus 3 teng A plus 2X. A'nın qanday qiymatlarda şu tenglamanın yechimi bo'lmaydi. Demek yana yechimga ega emas. Shartidan foydalanamiz. Bu şartını kanca köp yazsak masallarımızda şunca yadda kalışı asan boladı. Demek indi mana bu tenglamamızını ham mana bu körünüşge keltirişimiz kerek boladı. Bu körünüş parametreli çizikli tenglamanın körünüşü. Demek biz bu yerde hani topşimiz kerek. Indi şu körünüşge keltiriş uçun bu tenglamanı X'larını bir tarafga o'tkazamiz. Mana bu sonlarni bir tarafga o'tkazamiz. Demek AX minus 2X teng. Mana bu sonimiz minus. Bu tarafga esa plus bo'lib o'tadi. Shu ko'rinishga keldi. Endi mana bu yerdan X'larını chiqarib yuborsak. A minus 2. X teng A plus 3. Endi mana bu tenglamaga e'tibor qilsangiz, mana bu ko'rinishga o'xshab qoldi. Endi mana bu shartni qo'llaymiz. Demek A teng 0, A ning o'rnida A minus 2 turibdi, demek teng 0. B teng emas 0, buning o'rnida A plus 3 turibdi, buni teng emas 0 ga va sistema. Bu yerdan A teng 2. Mana bu yerdan esa A teng emas minus 3 kelib chiqadi. Va bizning javob A teng 2. Demak A ning 2 degan qiymatida mana bu tenglamamiz yechimga ega bo'lmaydi. Endi keyingi masalaga o'tsak. Üçüncü mesele, 10 kaos içinde AX minus 1 ten 2 A minus 5 X minus 9. Uşbu tenglama A'nın kanday kıymetlerde yegane yeçimge ye. Demek yegane yeçimnin şartı A teng emas 0 ga bo'lish kerak edi. Demak, oldin bu tenglamani parametrli chiziqli tenglama ko'rinishiga keltirishimiz kerak. Undan keyin mana bu shartga qo'yamiz. Demak, mana bu kaosni ochib chiqamiz. Har biriga ko'paytirib 10 AX minus 10 teng 2A minus 5X minus 9. Endi mana bu X'larni bir tarafga, mana bu sonlarni yana bitta tarafga o'tkazamiz. Demek 10 AX 5X'imizning oldi manfi ishora, demek tenglikni bu tarafiga musbat plus ishora bo'lib o'tadi. A tenglikni bu tarafida esa 2 a minus 9 turibdi. Mana bu 10 esa bu tarafga plus bo'lib o'tadi. Endi mana bu yerlardan x ni chiqarib yozamiz. X teng bu tarafta ise 2A plus 1 kaladı. Endi mana bu ko'rinish parametrli chiziqli tenglamaning ko'rinishiga keldi. Endi mana bu shartni qo'llaymiz. Demak, A ning o'rnida mana bu 10A plus 5 turibdi. Demak, shu
10 e plus 5 ni teng emas 0 ga deb mana shu yerdan e ni topib olamiz. Demak, 5 ni o'tkazamiz. Va mana bu 10 ni ko'paytirish bo'lib turgani uchun bo'lish qilib o'tkazamiz. Va e teng emas minus 1 taqsim 2 ga kelib qoldi. Demak, sizda bunday yechim bo'lmasligi mumkin. Nega deganda, savolda a ning qiymatlari so'ralgan. Bizda esa a mana shu qiymatga teng emasligi kelib chiqdi. Demak, a ning qiymatlari qanday? Butun bir son o'qini chizsak, shu son o'qida mana bu minus 1 taqsim 2 ga teng emas. Demak, minus cheksiz va plus cheksizdagi ixtiyoriy bir son bo'lishi mumkin. Lekin faqat shu songa teng emas. Demak, bizning javob qanday? Javob minus cheksizdan minus 1 taqsim 2 gacha minus 1 taqsim 2 kirmaydigan qavsda va birlashma minus 1 taqsim 2 dan plus cheksizgacha. Demak, bizning javob shu. Endi keyingi masalaga o'tsak. Keyingi masalamiz ushbu k kvadrat minus 4 k plus 2 kavs ichida x teng k minus x minus 3 yoki k plus 2 x minus 1 teng k plus x. Ushbu tenglama yoki mana bu tenglamalardan biri cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladigan k ning nechta qiymati mavjud? Demak, bizdan Qoning nechta qiymati mavjud deb so'ralyapti. Bu masalada yoki so'ziga e'tibor berishingizni so'rardim. Nega deganda, shu masalamizga o'xshash, lekin savolda mana bu tenglama va mana bu tenglamalardan biri cheksiz ko'p degan savol ham bor. Demak, yoki va so'zlari. Yoki deysa, mana bu tenglamamiz yoki mana bu tenglamamiz cheksiz bo'lsa bo'ldi. Va desa, ikkalasi bir vaqtning o'zida cheksiz ko'p yechimga ega bo'lishi kerak. Mana shu so'zlarni masalamizda yaxshilab farqlashimiz kerak bo'ladi. Endi mana bu tenglamani yechishga o'tsak, demak, biz mana bunday sistema qo'yamiz. Bu sistema yoki ma'nosini bildiradi va ikkala tenglamaning yechimlari alohida-alohida olinadi. Endi masalamizni ishlashda davom qilsak, mana bu ko'rinishdagi tenglamalarni parametrli chiziqli tenglama ko'rinishiga keltirishimiz kerak. Uning uchun mana bu yerdan x ni bu tarafga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Demak, k kvadrat minus 4k plus 2 x, mana bu x'imiz ham plus bo'lib o'tadi va teng k minus 3 qoldi. Endi mana bu tenglamamizda x bu tarafga o'tadi, mana bu 1 esa mana bu tarafga o'tkazamiz. K plus 2 kavs ichida x minus bo'lib o'tadi albatta x'imiz. X teng k plus 1. Demak, sistemamiz to'rtburchak sistema. Endi mana bu tenglamamizdan bu x larni chiqarib yuborsak, k kvadrat minus 4
K plus 2. Mana bu x'lar çıkıp gitti ve bu x'nin önüne de yana 1 kalıp gitti. X teng K minus 3. Mana bu tenglememizde yam şunday. X'larını çıkarıp yuvaramız. K plus 2 ve mana bu x'nin önüne de minus 1 kalıp gitti ve x teng K plus 1. Endi mana bularni soddalashtirib olamiz. K kvadrat minus 4K plus 3 kavus ichida x teng K minus 3. Mana bu tenglamimizda K plus 1 kavus ichida x teng K plus 1. Demak, to'rtburchak sistema. Endi savolda cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladigan deb so'ralgan edi. Demak, biz cheksiz ko'p yechimga ega shartidan foydalanamiz. Bu shartda a teng 0, b teng 0 edi, a ning o'rnida mana bu kvadrat 3 xat teng 0. Bunun yanında ise mana bu sistema. Mana bu tenglamamız ham xuddi shunday. K plus 1 teng 0. Mana bu ham teng 0. Bular ham sistema. Lekin bu ikkala sistemamız to'rtburchak sistemalar. Sistemalardan umumiy yechim, bitta yechimlar chiqadi va ularni birlashma qilib qo'yamiz. Endi masalani yechishda davom qilsak, bu kvadrat tenglamani yechishimiz kerak bo'ladi. Albatta, viet orqali yechsak bu oson. Tenglama ildizlarining yig'indisi 4, ko'paytmasi 3 bo'ladigan sonlar bular 1 va 3. Ko'paytirsak 3, qo'shsak 4. Demak, to'g'ri oldik. Endi mana bu tenglamamizdan 3 ni bu tarafga o'tkazsak, k teng 3. Demak, bu ikkalasi sistema. Endi mana bu tenglamamizda k teng -1 va yana k teng -1. Sistema. Bularning ikkalasi 4 burchak sistemada. Endi mana bu ikkala tenglamamizning umumiy yechimini olishimiz kerak. Bu tenglamalarimizning yechimlari 1 va 3, 3. Bu ikkala tenglamamizning umumiy yechimi demak 3. Demak k 1 3 ga teng. Mana bu sistemadan 3 degan yechim chiqdi. Mana bu sistemadan esa -1 degan yechim chiqdi. Ular to'rtburchak sistemada bo'lgani uchun bu ikkala yechimimiz bir xil bo'lishi shart emas. Agarda tenglamamizda va degan so'z qatnashganida edi, biz mana shu yerda ham bir-biriga o'xshash javoblarni olishimiz kerak bo'lardi. Lekin bu masalamizda yoki qatnashgan, shuning uchun bu tenglamamizning ikkita yechimi bor. 3 va -1. Demak, bizning javob 2 ta. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.